Har yili bitta serial o'ta mashhurlikka erishib, trendga chiqib ketishiga ham o'rganib qoldik. Oddiy misol Kalmar o'yini va Wednesday seriallari. Bu yil ham xuddi shu an'anaga sodiq qolgan holda Netflix tomonidan emas, rossiyaliklar ishlagan Slovo patsana, ya'ni yigit so'zi seriali butun internetni qamrab oldi va ko'pchilikning so'z boyligiga yangi so'zlar qo'shildi. Agar siz ham serialdagi gaplardan eslab qolgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozing. Ko'ramiz, kimning kommenti ko'proq like yig'ar ekan. Теперь запомни. Ты теперь пацан. Ты теперь с улицы. А кругом враги. Serial SNG davlatlarida katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi va hozirda Yevropa hamda Amerikada ham mashhurlikka erishmoqda. Mashhurlardan esa Habib Nurmagomedov serial unga juda yoqqanini aytdi. Hatto Conor McGregor ham serial ijodkorlari bilan uchrashib, serial uni hayratga solgani haqida gapirdi. Друзья, сегодня у нас в Москве специальный гость. Вот он. Oh yes. How are you? Good luck with your movie. I'm very excited to see it. Thank you. Xo'sh, serial nega bunchalik mashhur bo'ldi? Birinchi navbatda serial 2020-yilda chiqqan, haqiqiy hayotga asoslanib yozilgan Slovo patsana Kriminalni Tatariston kitobi asosida suratga olingan. Ya'ni 1980-yillar atrofidagi Sovet Ittifoqidagi Tataristonning Kazan shahridagi o'smirlarning kriminal hayoti haqida. Serial syujeti qiziqarli va puxta o'ylanganligi, personajlarga aktyorlar juda to'g'ri tanlanib, ular o'z rollarini a'lo darajada ijro etgani mashhurlikning asosi bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda trendga aylangani esa kutilmagan natijalarni olib keldi. Bunga asosiy sabab esa serialdagi musiqalar. Ha, kino sohasida soundtracklarni to'g'ri tanlash ko'p narsani hal qiladi. Birinchi uchta qo'shiqlar oldin ham mashhur bo'lgan, lekin serialdan so'ng Novaya Volna popularnosti bo'lib, odamlar yana eshitishni boshladi. Ammo Aigelning Piala qo'shig'i serial premyerasidan so'ng barcha platformalarda eng ko'p qidirilayotgan ashullarga aylandi. Bu soundtrack serialga juda mos tushgan va o'sha davrdagi atmosfera hamda voqealarni tomoshabinning yuragigacha yetkazib bera oldi. Eng qizig'i, siz ashulladagi gaplarga tushunmasangiz ham hamma narsani his qilib turasiz. Ba'zi davlatlar bu serialni o'z hududida ko'rsatishga taqiq qo'ygani haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Chunki ular serialni kriminal propaganda, ya'ni romantizatsiya deb hisoblashgan. Oddiy qilib aytadigan bo'lsam, bu serialni ko'rgan yoshlar serialdagi ishlarni hayotda ham qilishadi degan fikr oldinga surilgan. Hatto bir nechta yangiliklar ham chiqdi. Serialni ko'rgan yoshlar to'dalashib urushgan degan. To'g'risini aytadigan bo'lsam, to'dalashib urushish oldin ham bo'lgan, hozir ham bor va keyinchalik ham bo'ladi. Oddiy misol, o'zimiz ham maktabda sinfga sinf yoki maktabga maktab urushib turar edik. Serial chiqqani esa shunchaki bahona xolos. Nima, agar o'sha serial chiqmaganida to'dalashib urushish odamlarni xayoliga kelmasmidi? Вот это поворот. To'g'ri, serial romantizatsiya bo'lib qolishi mumkin edi, lekin serial yakunini hamma ko'rdi. Bunday ishlar qanday ayanchli oqibatlarga olib kelishi ko'rsatildi. Agar personajlarga hech nima qilmay bunday ishlar yaxshilik bilan tugashi ko'rsatilsa, rostdan ham propaganda bo'lib qoladi, lekin unday bo'lmadi. Xullas, film va seriallar tarbiyani buzmaydi. Hammasi odamning o'ziga bog'liq. Agar rostdan ham tarbiyaga jiddiy ta'sir ko'rsatadigan proyekt bo'lsa, bunday proyektlar chiqarilmas edi. Endi esa serial voqealari, personajlari, serial finali, ya'ni 8-qism nima uchun o'zgartirilib boshqatdan suratga olinganini ko'rib chiqamiz. Shunday ekan, serialni hali ham ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'ring, ya'ni oldinda spoilerlar boshlanadi. Faqat serialning reytingi 18+, ya'ni 18 yoshdan oshmaganlar serialni ko'rishi mumkin emas. Eng kuldiradigan joyi esa 18+ bo'lgani bilan serial maktab bolalari haqida. Matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-da bu.
Serialning barcha qismlarini ITV ilovasida yuqori sifatda tomosha qilishingiz mumkin. Yana ilovaga eng so'nggi premyeralar joylab boriladi va istalgan film, serial, multfilm va animelarni topa olasiz. Ilova juda qulay va o'zim ham ITV'dan ko'raman. Ushbu promokod orqali 7 kun mutlaqo bepul foydalansangiz bo'ladi. Promokodni qanday aktivlashtirish va qo'shimcha qo'llanmalar video ostida yozilgan ilovani ham faqat video ostidagi ssilka orqali yuklab oling. Serialdagi asosiy o'smirlar bu aka-uka Adidaslar, palto, zima va turba. Bundan tashqari kashe, yeralash va lampa ham bor. Bilasiz, ko'plab filmlarda asosiy roldagi o'smirlarni katta yoshli aktyorlar ijro etishadi. Ya'ni ular yoshartirib ko'rsatiladi, chunki yoshlarda aktyorlik mahorati kamroq bo'ladi. Bu serialda ham shunday holatlar bor. Masalan, Marat rolini ijro etgan aktyor men bilan teng, ya'ni 24 yoshda va u uylanib, bolali ham bo'lgan. Serialda esa o'zidan taxminan 10 yosh kichkina bolaning rolini o'ynagan. Vova Adidas ham hayotda 33 yosh va qolganlar ham deyarli shunday. Lekin Andrey va Aygul rostdan ham 15 va 14 yosh. Nima bo'lgan taqdirda ham ular rolga juda to'g'ri tanlangan va laqablari ham ajoyib. Lekin menga eng yoqqani Turba, Zima va Yeralash bo'ldi. Ularning yuzlaridan xarakterlari hayotda ham xuddi shunday ekanligi bilinib turadi. Agar Yeralash laqabiga tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyaga marhamat, bilganlar yozib qoldirishgan. Ammo rolga eng mos tanlangan aktyor bu Kasheyni oldidagi barzangi. Chunki hozir hayotda bu aktyor qotillikda ayblanib, hibsga olingan. What? Serial mashhur bo'lganidan so'ng aktyorlarning ijtimoiy tarmoqlarida birdaniga odam ko'payishni boshladi. Marat rolini o'ynagan Rizulning Instagramida obunachilar 30 mingta ham bo'lmagan ekan, hozir esa 1.5 milliondan oshgan. Qolganlarda ham deyarli shunday holat. Bu personajlar haqiqiy hayotda bo'lganmi? Bir boshidan boshlaymiz. Serialda ko'rgan bo'lsangiz, Marat paltoga hamma rayondagi guruhlarni tanishtiradi. Ular rostdan ham bo'lgan, rasmlar ham haqiqiy. Kinoteatrda esa haqiqiy hujjatli filmni ko'rdik. Bundan tashqari 6-chi qismda rostdan ham bor bo'lgan bolalar va ularning taqdirlari yozib ko'rsatildi. Serialdagi asosiy personajlardan Lampa va Zima haqiqatdan bo'lgan. Qolganlar esa serial uchun o'ylab topilgan. Bilaman, internetda ko'rgansiz serialdagi personajlarning haqiqiy hayotidagi taqdirlari ko'rsatilgan videolarni. Ular juda katta ehtimol bilan fake ma'lumot, chunki serial asoslanib suratga olingan kitobning muallifi Robert Garayevning bergan intervyusida buni tasdiqladi. U yana serialga konsultantlik qilgan, chunki o'sha vaqtda u rostdan ham yashagan. Aytishicha, u ham chushpan bo'lgan va guruhga qo'shilgan. Biroz vaqtdan so'ng kasal bo'lib qoldim deb yolg'on gapirib, urushga bormagani uchun guruhdan haydalgan. Keyin boshqa rayonga ko'chib o'tib, musiqa bilan shug'ullanishni boshlagan. Ha, uning hayoti paltonikiga biroz o'xshab ketar ekan. U yozgan kitobda esa o'sha vaqtda yashagan odamlarning xarakterlari va qilgan ishlari yozilmagan. Kitobda umumiy ma'lumotlar joy olgan. Shu sababdan serialdagi deyarli barcha personajlar o'ylab topilgan. Balki hayotda shunday laqabli va ism-sharifli bolalar bo'lgandir, lekin hayotlari serialdagidek bo'lmagan. O'sha vaqtlarda rostdan ham guruhlar bo'lgan. Ular o'zaro urushgan, ko'cha talashgan, ko'plab bolalar vafot etib, ko'plari qamalgan. Bu atmosferani esa serialga moslashtirib, mazmunli hikoyani bizga ko'rsatishdi. Kitob avtori esa serialdagi ba'zi holatlar xuddi o'sha vaqtdagidek ko'rsatilganini aytdi. Ya'ni guruhdan kimnidir haydashsa, serialdagidek bo'lgani, diskotekadagi o'yin va urushlar ham hayotdagi bilan bir xil ko'rsatilganini tasdiqladi. Yana guruhlar ichidagi intizom juda jiddiy bo'lgan. Ular bir-biriga yolg'on gapirishmagan, qoidalarga qat'iy rioya qilishgan. Masalan, birovning cho'ntagini kovlamaslik. Shu sababdan serialda Marat puli bor yoki yo'qligini bilish uchun bollarni sakratib ko'rdi. Agar jang bo'lishi aniq bo'lsa, birinchi bo'lib urush kerak bo'lgan. Serialda Vova Adidas xuddi shunday qildi. Yana boshqa bolalar bilan yurgan qiz bilan gaplashsa, u bolani chushpanga chiqarishgan. Bu holatni ham serialda ko'rdik. Bundan tashqari, like bosmasdan kanalga obuna bo'lmaganlarni ham chushpan deyishgan. Shunday ekan, hoziroq buni to'g'irlang. Razyezd!
Düşmanı! Serialda ko'zga ko'rinmas kamchiliklar ham bor. Ya'ni yangi turdagi oynalar, piyodalar yo'lakchasi, yangi sigaret qutisi va hokazo. Lekin bular serial sifatiga umuman ta'sir qilmagan. Shaxsan men serialni ko'rganda bularni payqamadim. Aytgancha, serialdagi sigaretlarning hammasi maxsus zarari yo'q rekvizitlar. Bu o'yinni esa oldin o'ynaganman, DVD'da bo'lardi, taxminan 200 tacha o'yin, asosan Super Mario va Contra'ni o'ynardim. O'sha DVD mana tepada turibdi va hali ham juda yaxshi ishlaydi. Serialda yana Robocop va Taqdir hazili yoxud Qushdek yengil bo'ling filmlarini ham eslab o'tishgan. Serialda qahramon ham yo'q, yovuz ham yo'q. Bo'layotgan barcha ishlar esa yaxshilikka olib kelmaydi. Serial o'sha o'smirlarning nigohida ko'rsatilgani uchun qandaydir haqiqatlar bordek tuyuladi. Chunki ular qilayotgan ishlarini to'g'ri deb hisoblashgan. Marat va Andrey boshida do'stlashdi. Andrey yigitlarga qo'shildi va sekin-asta oilasida muammolar bo'lishni boshladi. Natijada onasi aqldan ozdi va o'zi qamoqqa tushdi. Marat esa boshida yigitlarga sodiq edi, lekin oxirida hammani sotdi. Chunki sevgilisidan ayrildi, ya'ni Aygul voqealar qurboniga aylandi. Bunga o'zi ham sababchi, chunki uydagilarining aytganini qilmay bir necha bor uydan qochdi. Marat Aygul uchun qasos olgani bilan vaqtni orqaga qaytara olmaydi. Sujet menga shunisi bilan ham yoqdi, ya'ni Marat yigitlarni sotgani yomon ishdek ko'rsatilgan. Siz ham serialni ko'rayotganda aytgandirsiz. E Marat 3ta harf ekan deb. Aslida esa u to'g'ri ish qilgan, lekin bu Marat yaxshi bola degani emas. Vova Adidas ham ko'pchilikka yoqqan bo'lsa kerak. U biznes ochish uchun magnitofon o'g'irladi, haydovchilardan shunchaki pul oldi. Xullas, pul topish va kimgadir yaxshilik qilish uchun boshqa birovlarni tunadi. Oqibatda odam o'ldirdi va u o'ldirgan bola, ya'ni Joltey sevgan qizining qarindoshi bo'lib chiqdi. Joltening onasi u juda yaxshi bola ekanini, sportchi, aqlli va mehribon bo'lganini aytganidan so'ng esa xato ish qilganini tushunib yetib, guruhdan ketdi. Lekin kech bo'lgan edi. Turba esa o'z qoidalariga oxirgacha sodiq qoldi, lekin baribir ular hibsga olindi. Zima esa muhim qarorlarda qatnashgani yo'q, u ko'proq serialdagi hazillarda ishtirok etdi va bu menga juda yoqdi. Хорош. Вахид в больничку. Где он? На. Стой. Kashey personaji esa haqiqiy mashinik, lekin Vovaga aytgan gaplarida jon bor. Ya'ni Yeralashning vafotidan so'ng ikki guruh jang qilib, qurbonlar yanada ko'payishini xohlamadi. Vovani o'ziga ham aytdi: "Agar uni o'rnida sen bo'lganingda bu ish shundayligicha qolmas edi, lekin qayerdagi churvaqalar uchun guruhning hayotini xavf ostiga qo'ymayman", dedi. Ha, serialni qanday qabul qilish odamning o'ziga va qaysi burchakdan qarashiga bog'liq. Meni hayron qoldirgan narsa esa yomon ishlar qilayotgan personajlarni tomoshabinlar yoqtirib qolishdi. Bunga sabab sevgi va do'stlik hikoyalari ajoyib ko'rsatilgani. Bu albatta rejissyor, operator va ssenaristlarning mahorati hamda ajoyib aktyorlik ijrosi. Lekin biz bu personajlardan o'rnak olishimiz kerak emas. Shunchaki xulosa chiqarsak bas. Chunki serial finali bunday ishlar yaxshilik bilan tugamasligini ko'rsatib qo'ydi. Shu sababdan serial yakuni ko'pchilikka yoqmadi, ya'ni sevimli personajlarimizning taqdiri ayanchli yakun topgani. Давайте, пацаны, слово дадим. Что Ералаш не забудем. Слово пацана. Endi esa serial finali, ya'ni 8-chi qism nima sababdan boshqatdan suratga olingani va qanday o'zgarishlar bo'lganini ko'rib chiqamiz. 8-chi qismning qoralama ko'rinishi muddatidan oldin internetda tarqab ketgan edi. Aynan shu sababli o'zgartirishlar kiritildi. Bu serial yaratuvchilariga ham qo'l keldi, ya'ni serial juda mashhur bo'lgani uchun yakunni yanada yaxshiroq qilishdi. Asosiy o'zgarishlar esa quyidagilar.
Qoralama versiyada palto tort olish uchun ketayotganda xuddi birinchi qismda Marat pul olib qo'ygandek 3ta boladan pul oladi. Keyin Marat hamda paltoning jangi boshqatdan suratga olingan. Qoralamada kuchlar teng kelgan bo'lsa, originalda palto g'olib chiqqan. Siz ko'rgan original versiyada Natasha Vovani sevgani uchun unga bilet olib borgani ko'rsatildi. Bu esa biroz g'alati. Qoralamada esa Natasha nega Vovani tanlaganining sababi ko'rsatilgan. Natasha'ning yakkayu yagona qarindoshi o'g'lining qotili bilan yurgani uchun uni uydan haydadi. Shu sababdan u Vovani oldiga borgan. Yana qoralamada Natasha emas, Vovani o'zi Natashaga bilet tashlab ketgan bo'ladi. Qoralamada ham Vova otasini tabriklashga boradi, faqat u yerda barcha hamkasblari ham bo'ladi. Vova otasini chetga olib, odam o'ldirganini aytganida, otasi unga boshqa shaharga borib yashirinib turishini, o'zi esa muammoni hal qilishini aytadi. Lekin originalda tug'ilgan kunga hech kim kelmagan edi, chunki politsiyachi Ildar otasini hamkasblari oldida obro'sini to'kish uchun o'g'li qotil ekanini ataylab aytgan. Shunga hech kim kelmagan va otasi Vova "Vovaga sendek o'g'lim yo'q" dedi. Keyin Ildar bu yerga kelib Vovani otdi, chunki unda qurol bor deb o'ylagan. Aslida esa Vova qurolni tashlab yuborgan edi. Qoralamada esa Natasha va Vova poyezdda ketayotganda Vovani pichoqlab ketishadi. Eng asosiy o'zgarish esa Marat Aygul uchun qasos olgan sahna bo'ldi. Bu sahna qoralamada umuman yo'q. Unda Marat akasini urib alamidan chiqqan edi. Originalda esa akasini urmadi, lekin kolikdan qasos oldi. Menimcha o'zgarishlar yaxshi bo'lgan va serial finali yanada jiddiyroq tus olgan. Sizcha qaysi final yaxshiroq deb hisoblaysiz? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Mana, ikkinchi sezon chiqadimi degan savolga ham yetib keldik. Afsuski bu savolga aniq javob yo'q, lekin serial yaratuvchilari ikkinchi sezon haqidagi savollarga inkor javobini bermayapti. Rejissyor Jora Krijornikov esa ijtimoiy tarmoqlarda ikkinchi sezon bo'lishiga ishora qilmoqda va aktyorlar ham o'z-o'zidan ikkinchi sezon chiqishini xohlashmoqda. Ha, katta ehtimol bilan ikkinchi sezon chiqadi, chunki bunday mashhurlikdan so'ng yaxshigina pul ishlab olish mumkin. Yana bu borada muxlislarning xohishi ham katta rol o'ynaydi. Voqealar ma'noli yakun topganiga qaramay, davom ettirish mumkin. Masalan, Kashe yana boshliq bo'ldi. Marat esa uyushgan guruhlarga qarshi kurashayotganlarga qo'shildi, chunki ular ba'zi bir yigitlardan farqli o'laroq o'z gapida turdi. Palto o'g'rilik uchun qamaldi, demak u qamoqda ko'p o'tirmaydi. Shu jumladan qolgan universalliklar ham, ya'ni haqiqiy qotil bu Vova Adidas va u o'lmagan bo'lishi mumkin, chunki bizga aniq qilib ko'rsatishmadi. Aytishingiz mumkin, u tuzalgani bilan qamoqda o'tiradi deb, balki tuzalayotganda shifoxonadan qochib ketar. Xullas, ikkinchi sezon uchun ilojini topsa bo'ladi. Balki ikkinchi sezon yangi personajlar va boshqa guruhlar haqida bo'lar. Lekin menimcha, birinchi sezondagi personajlar qatnashmasa, muxlislarga yoqmasa kerak. Sizcha ikkinchi sezonni yangi personajlar bilan ko'rgan bo'larmidingiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Kitob avtorining aytishicha, o'sha davrlarda nafaqat bolalar, balki qizlarda ham o'z guruhlari bo'lgan ekan. Lekin ikkinchi sezon qizlar haqida bo'lmaydi, chunki kitobda bu haqida yozilmagan va ma'lumotlar ham yo'q. Ammo mavzu qiziq. Xo'sh, ikkinchi sezon qachon chiqishi mumkin? Menimcha 2024-yilning oxirida chiqmaydi, chunki bu serial bitta sezon uchun mo'ljallangan edi. Yangi yaxshi ssenariy yozilib, serial tayyor bo'lgunicha esa ancha vaqt ketadi. O'zi serialning ikkinchi sezoni chiqish yoki chiqmasligi ham so'roq ostida. Agar bu haqida xabarlar tarqasa, albatta birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Shunday ekan, hozirning o'zida kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Agar video yoqqan bo'lsa, layklaringizni ayamang. Asosiysi esa serial haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Yangi videolarda ko'rishguncha. Avvalambor videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat, chunki ashaddiy muxlislar faqat oxirigacha ko'radi. Sizlarga esa hozir bir gapni aytmoqchiman, shunchaki bu videoni tayyorlashga 7 kun vaqtim ketdi. 2 kun serialni ko'rishga, 1 kun intervyular ko'rib,
ma'lumotlar izlashga va 2 kun ssenariy yozishga va yana keyingi 2 kun montaj va syomka ishlariga ketdi. Bundan keyingi videolar esa What If'ning 2-chi sezoni va Godzilla haqidagi seriallar to'g'risida bo'ladi. Albatta 2024-yilda kutilayotgan, eng ko'p kutilayotgan premyeralar haqida ham video qilaman. Sizlarga esa yangi 2024-yilda baxt, omad va ishlarda rivoj tilab qolaman. Barcha qilgan niyatlaringizga 2024-yilda erishishingizga tilakdoshman. Yangi yilda ko'rishguncha.